Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Sizlar bilan Yakubov. Bugun ham ko'p so'ralgan, ko'p do'stlarimiz qiziqqan smartfonlar obzorini tayyorlashga harakat qilamiz. O'tgan oy Redmi kompaniyasi o'zini o'sha yangilangan 10-avlodini bozorga taqdim etdi. Ko'pchilikni qiziqishiga sabab bo'ldi aynan ushbu seriya smartfonlari. Smartfonlar deyishimga asosiy sabab ushbu seriyadan ham oldingi seriyalarga o'xshab bir necha smartfon joy olgan, ya'ni unda Redmi 10, Note 10, Note 10 Pro shunga o'xshash smartfonlar joy olgan edi va ko'p jihatdan aynan ushbu smartfonlar o'ziga raqobatdosh bo'lgan Samsung, Vivo, Oppo yoki boshqa turdagi smartfonlarga yetarlicha raqobatdosh bo'la oladi. Chunki oldindan biz bilamiz, Redmi hamma arzon telefonni yoki batareyasi ko'p ketadigan telefonni tushunishardi, lekin undagi qanaqadir ekran xususiyatlari yoki kameraga tegishli bo'lgan xarakteristikalar ularga yetmas edi, ya'ni Samsungchalik bo'lmas edi. Shuning uchun kachitasi pastda yoki faqat batareyaga uchun olishadi yoki faqat narxi uchun olishadi degan yechimlar, shunaqa fikrlar bo'lardi. Lekin aynan 10-seriyaga kelib ushbu fikrlar o'z kuchini yo'qotdi desa adashmagan bo'lamiz. Boshqa sinf vakillariga qaraganda ancha kuchli, ham dizayn, ham narxi jihatdan, ham umuman texnik xususiyatlar jihatdan ham boshqa seriyalarni bemalol ortda qoldira oldi desam adashmagan bo'laman shu smartfonlar. Bugungi videomizda mehmonlarni siz bilan tanishtirib o'taman va qisqacha qo'limdan kelgancha aynan ushbu smartfonlarni bir-biridan farqini sizga solishtirib ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Demak, bugungi videomizda mehmonlari Redmi Note 10, Redmi Note 10s va juda maqtalgan Redmi Note 10 Pro smartfonlari bo'ladi. Qani videomizni boshladik. Hop, smartfonlarimizni o'zi umuman dizayn jihatdan bir-birini takrorlasa ham, ular sinf jihatdan baribir ajralib turadi. Smartfonlarimizning tashqi ko'rinishi quyidagicha, ya'ni Redmi Note 10 smartfonimizning orqa qismi plastikdan ishlangan, yon qismlari ham, ya'ni uning yon qismiga tegishli bo'lgan materiali ham plastik bilan qoplangan va oldi qismimiz esa qirilishlar va chizishlardan aslovchi Corning Gorilla Glass ning 3-avlodi bilan himoyalangan displey bilan jihozlangan. Note 10 smartfonimiz esa orqa qismi shishadan, yon qismlarimiz esa plastikdan va uning oldingi, ya'ni ekran qismi ham Gorilla Glass ning 3-avlodi bilan himoyalangan. Note 10 Pro smartfonimizda ham orqa qismi shishadan ishlangan. Unda ikki xil shisha, ya'ni rangiga qarab u yoki glansiy shisha yoki matviy shisha bilan qoplangan orqa qismiga ega va uni ham oldi Gorilla Glass ning himoya shishalari bilan himoyalangan. Umuman dizayn jihatdan bir-birini takrorlasa ham, lekin dyum jihatdan bular smartfonlar bir-biridan ajralib turadi. Ya'ni Note 10 va Note 10s smartfonlari dyum jihatdan, ya'ni 6.43 dyumni tashkil qiluvchi ushbu smartfonlarimiz bir-biriga juda ham o'xshab ketadi. Faqat qaysidir texnik xususiyatlar jihatdan Note 10s aniqrog'i Note 10 dan ajralib turadi. Lekin ushbu smartfonni nimaga chiqarishganini to'g'ri tushunmadim. Yoki sizda qanaqadir pul yetmay qolsa Note 10 ni oling yoki imkoniyatingiz bo'lsa Note 10 Pro ni oling. Note 10s nima uchun chiqarilganini men bilmadim. Xullas, videomizga qaytadigan bo'lsak, aytib o'tganimizdek 6.43 dyumli ko'rinishni Note 10 va Note 10s smartfonlarimizni bir-birini takrorlasa, Note 10 Pro smartfonimiz esa 6.67 dyumni tashkil qiladi va razmer sonlardan ko'rib turganinglardek, Note 10 Pro smartfonimiz biroz kattaroq ko'rinishga ega. Note 10 smartfonimizda oq kulrang va moviy yashil rangni, ya'ni oq havorang bilan aralashgan rangni sizlar sotuvda ko'rishingiz mumkin. Note 10s smartfonimizda esa oq, ko'k va kulrang rangi tuslarni sotuvda ko'rishingiz mumkin. Note 10 Pro smartfonimizda esa oq rangni, kulrangni, ya'ni o'sha kulrang deyotganda biz qora rangni tushunamiz. O'sha grey rang deyiladi va bronza rangni, juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan bronza rangni sizlar sotuvda ko'rishingiz mumkin va bemalol xarid qilishingiz mumkin. Aytib o'tishimiz kerak, ushbu smartfonlarimiz oldi qismiga, ya'ni displeyga to'xtaladigan bo'lsak, Note 10 va Note 10s smartfonimiz aytib o'tganimizdek 6.43 dyumni tashkil qiladi va ular hammasi AMOLED ekranlari bilan, ya'ni super AMOLED ekranlari bilan jihozlangan. Bu albatta tahsinga loyiq narsa, ya'ni Redmi smartfonlarida ham o'sha AMOLED displeylar qo'llanilyapti va u juda ham o'sha ekran o'chganda ham yoki umuman ishlash jarayonida ham sizga juda ham chiroyli tasvirni, ko'rinishni yetkazib berish uchun xizmat qiladi. Va aynan ushbu smartfonlarimiz ekranlari Full HD Plus bo'lgan 1080 ga 2400 pikselni o'zida sig'dira oladigan ekrandan iborat, ya'ni uchala smartfonimizdan baravar aynan ushbu xususiyatni takrorlab o'tadi va undagi yorug'lik miqdori ham bundan oldingi avlodlarga qaraganda ancha yuqori va siz aytib o'tganimizdek budjet sinf
tegishli bo'lsa ham, aynan budjet sinfidagi smartfonlar bo'lsa ham, aynan ushbu smartfonda ham yaxshi tasvirni kuzatish va yaxshi tasvirni qabul qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Undan tashqari ko'rinish jihatdan oldi qismda barcha smartfonlarimizda o'sha selfie kamera o'sha nuqta shaklda joylashtirilgan, ya'ni biz zerikkan tomchi shakldagi ko'rinishni olib tashlashgan. Ushbu smartfonlarimizning ichki texnik xususiyatlari to'g'risida ham birin-ketin ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, aynan ushbu smartfonlarimizda tahsinga loyiq jihatlardan biri Snapdragon toshlarini aynan ushbu smartfonda, ya'ni Redmi'ning 10-avlodlarida qo'llanilayotgani ko'pchiligiga yoqyapti, chunki baribir bozorda bilamiz, qanchalik yaxshi texnik xususiyatlar yozilmasin, baribir ko'pchiligi MediaTek protsessorlari uncha yoqmaydi yoki bilmayman, qanaqadir ko'pgina muammolar kuzatiladi. Lekin biz yangilangan Redmi sinfimizda, ya'ni Redmi'ning 10-avlodida mana Snapdragon toshlari qo'llanilgan. Faqatgina shu biz alohida aytib o'tganimizdek, Redmi Note 10s smartfonimizda Snapdragon emas, MediaTek protsessor qo'llanilgan. Aniqroq qilib aytib o'tadigan bo'lsak, Redmi Note 10 smartfonimizda Snapdragon 678 qo'llanilgan bo'lsa, Note 10s smartfonimizda MediaTek Helio G95 toshlari qo'llanilgan. Biz juda ham maqtagan Redmi Note 10 protsessori esa Snapdragon 732G xarakteristikasiga ega bo'lgan, ya'ni shunaqa atamaga ega bo'lgan Snapdragonning toshlari bilan jihozlangan. Aynan ushbu protsessorlar anchagina samarador va anchagina quvvatni tejash imkoniyatiga ega protsessorlar hisoblanadi. Aniqroq aytib o'tadigan bo'lsak, ushbu smartfonlarimiz protsessorlari 8 yadroli protsessorni tashkil qiladi. Ularda qo'shimcha ravishda Note 10 da Adreno 612, Note 10 S da esa Mali G76 va Note 10 Pro da esa Adreno 618 video protsessorlari yordamchi protsessor bo'lib, video uchun javob beruvchi protsessor hisoblanadi. Uchala smartfonimizda ham tezkor xotirasi to'g'risida ma'lumot beradigan bo'lsam, aynan eng kichik hajmdagi tezkor xotira Note 10 da 4 GB ni tashkil qiladi, ya'ni 4 ga 64 GB lik versiyasi sotuvda mavjud. Undan tashqari 4 ga 128 va 6 ga 128 GB lik versiyalari ham mavjud. U qaysi regionlar uchun o'zgaradi. Note 10s smartfonimizda esa 6 GB lik tezkor xotira mavjud. Ya'ni 6 ga 64 va 6 ga 128 GB lik versiyalar bozorlarimizda mavjud. Va Note 10 Pro smartfonimizda ham xuddi shunaqa eng kichkina hajmdagi tezkor xotirasi 6 GB ni tashkil qiladi. Undan tashqari uning 8 GB lik tezkor xotiraga ega bo'lgan versiyasi ham sotuvda va qaysi regionlar uchun mavjud. Ya'ni aniqroq qilib aytib o'tadigan bo'lsak, 6 ga 64, 6 ga 128, 8 ga 128 va qaysi regionlar uchun 8 ga 256 GB lik versiyasi ham mavjud deb aytib o'tishdi. Redmi smartfonlarimizning korobkasining orqa qismida yoki umuman smartfonni ochgan paytingizda sizlar ko'radigan narsalar o'sha yangi smartfonga, ya'ni yangi Redmi smartfoniga tegishli bo'lgan qanaqadir yangilangan ma'lumotlar yoki qanaqadir fishka tomonlarini o'zi ko'rsatib qo'yishadi. Aynan ushbu smartfonlarimizda ham fishka qilib ko'rsatilgan narsa, ayniqsa Redmi Note 10 Pro smartfonimizda unga tegishli bo'lgan ekranning yangilanish chattasi 120 Hz ni tashkil qilishi aynan tahsinga loyiq tomonlardan biri. Boshqa Note 10s yoki Note 10 smartfonlarimizda esa ushbu yangilanish chattasi 60 Hz ga ega, ya'ni 60 Hz lik chassataga ega ekranlar bilan jihozlangan. Va aynan sizlar Redmi Note 10 Pro smartfonni ishlatib o'tish jarayonida uni qanchalik mayin va siz bergan komandalarni, ya'ni siz bergan buyruqlarni juda ham silliq, juda ham yaxshi bajarayotganini sizlar bemalol ko'rishingiz mumkin aynan ushbu smartfonimizda ekranlarda va uning displeylarida. Razmerni, ya'ni hajm, ko'rinishni Redmi 10-avlod kameralari ham yaxshi texnik xususiyatlarga ega. Unda juda ham ko'p rejimlar bor, ya'ni tungi rejim, pro rejim yoki aynan Note 10 Pro smartfonimizda yana qo'shimcha juda ham ko'p funksiyalarni sizlar ko'rishingiz mumkin. Xullas shu va juda ham maqtagan va juda ham ko'klarga ko'tarib, osmonga ko'tarib yuborgan smartfonlarimizda albatta akkumulyatorga ham to'xtalib o'tmasak bo'lmaydi. Redmi Note 10 va Note 10s smartfonlarimiz bir xil ravishda 5000 mAh tok sig'imiga ega bo'lgan akkumulyator bilan ta'minlangan. Note 10 Pro smartfonimiz esa undan birozgina kattaroq 5020 mAh tok sig'imiga ega bo'lgan akkumulyator bilan jihozlangan va barcha smartfonlarimizda ham komplektimizda biz ko'rganimizdek 33 vattli tezkor quvvatlash adapterlari, ya'ni quvvatlash adapterlari joy olgan va uni sizlar o'sha komplektimizdan chiqadigan Type-C shnurlari orqali quvvatlashingiz mumkin. Shu o'rinda ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, ya'ni ushbu smartfonlarimizni sizlar 30% gacha quvvatlash uchun 35 minut vaqtinglarni aytsak kifoya qiladi. Ya'ni aniqroq qilib aytib o'tadigan bo'lsak, 1 soatdan biroz oshiq vaqt ichida siz smartfonni 100% gacha, ya'ni bemalol quvvatlashingiz mumkin bo'ladi. Bu juda ham yaxshi natija deb hisoblayman va unga qo'shimcha ravishda aytganimizdek 5000 mAh tok sig'imiga ega bo'lgan akkumulyatorlarimizda sizga
bemalol bir kunga yoki bir kundan oshiga ham kimlar uchundir bemalol yetishi mumkin. Kameralarimiz texnik xususiyatlari va uning o'lchamlari, ya'ni sizlar ko'rib turganingizdek 10 smartfonimizda 48 megapikselli kamerani tashkil qiladi. Ko'rib turganingizdek 4 modulli kamera bilan jihozlangan bo'lib, ya'ni Redmi Note 10 smartfonimizda 48 megapikselli asosiy kamera, 8 megapikselli ultra keng burchakli kamera, 2 megapikselli chuqurlik kamerasi va 2 megapikselli makro kameralar joylashtirilgan. Note 10s smartfonimizda esa 64 megapikselli asosiy kamera va unga qo'shimcha ravishda 8 megapikselli va ikkita 2 megapikselli kameralar, yuqorida aytib o'tgan amallarni bajaruvchi kameralar bilan jihozlangan. 3-chi va bizdagi Pro smartfon hisoblangan Redmi Note 10 Pro smartfonimizda asosiy kamerasi 108 megapikselni tashkil qiladi. Unga qo'shimcha ravishda ultra keng burchakli 8 megapikselli kamera joy olgan va chuqurlik o'lchovchi kamera 5 megapikselni tashkil qilsa, makro kameramiz esa 2 megapiksellik kamera bilan jihozlangan. Qo'shimcha ravishda ushbu smartfonlarimizda yana bir qancha foto va video rejimlari, imkoniyatlari mavjud. Ya'ni u Pro rejim, portret rejim yoki sekinlashtirish va shunga o'xshagan bir qancha rejimlarni o'zida sig'dira olgan yaxshi kameralar bilan ta'minlangan va jihozlangan ushbu smartfonimizning kameralari. Demak, texnik xususiyatlarimiz shulardan iborat. Yana qo'shimcha ravishda nima deyishimiz mumkin? Ularning operatsion tizimi Android 11 operatsion tizimida, ya'ni Android 11 qobig'ida ishlovchi MIUI'ning maxsus o'zini obolochkasi borligini bilamiz. Keyinchalik qaysi yangi operatsion tizim chiqarilsa, keyingisiga bemalol siz o'sha yangilab, ya'ni update qilib ishlatish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Smartfonlarimizda NFC mavjud. Faqatgina Note 10 smartfonimizda u mavjud emas. Note 10s va Note 10 Pro smartfonlarimizda NFC mavjud va albatta narxiga to'xtalib o'tish joiz shu o'rinda. May oyi oxirlariga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni sizga yetkazadigan bo'lsam, Note 10 smartfonimizda, ya'ni 64 GB versiyasi 210 AQSh dollarini tashkil qiladi. Note 10s smartfonimizda 128 GB versiyasi 270 AQSh dollarini, Note 10 Pro smartfonimizda 128 GB versiyasi, ya'ni bu 8 GB versiyasi 350 AQSh dollarini tashkil qiladi. Shaxsan meni fikrimga to'xtaladigan bo'lsak, umuman ushbu videoni tayyorlash jarayonida juda ham ko'p maqtavordim yoki juda ham ko'p to'xtalib o'tishimga majbur qilgan smartfon bu albatta Note 10 Pro smartfoni. Menga juda ham ushbu smartfon yoqdi. Ko'pchilik do'stlarimga yoki ko'pchilik tanishlar aynan mana shu faoliyat davomida ishlashim jarayonida so'raganda aynan shu smartfonni tavsiya qildim. Bu ayniqsa shu o'zim shaxsan qiziqmayman, lekin ko'pchilik o'sha o'yin uchun, PUBG uchun olaman, yaxshi ishlayaptimi yoki katta kачествоda ishlab bera oladimi, batareya yaxshi yetyaptimi deb ko'pgina odamlar savol berishdi va aynan ushbu smartfonni ularga tavsiya qildim, lekin yaxshi fikrlarni qabul qilib oldim. Ya'ni yaxshi ishlayapti, batareya ham yaxshi, kameraga olish imkoniyatlari ham, o'zi umuman ishlashi ham juda ham yoqdi deb fikr bildirishdi. Albatta bu bilan bu Note 10s yoki Note 10 Pro, Note 10 ni o'zini kamsitish niyatim yo'q, lekin aynan sizda imkoniyat bo'lsa Note 10 Pro smartfonni xarid qilishingizni maslahat bergan bo'lardim. Menga o'yin kerak emas, shunchaki smartfonimni yangilamoqchiman yoki ekran imkoniyatlari yoki kamera imkoniyatlari undan oldingi serialdan yaxshiroq bo'lsin desangiz, albatta Note 10s yoki Note 10 smartfonlarini o'zi ham sizlarga bemalol yetadi va unda o'sha borgan sari biz ko'ryapmiz, dizaynni ham juda ham chiroyli qilishyapti, aytib o'tganimizdek ekran kачестволari ham, kamera sifatlari ham yaxshilanib boryapti. Albatta olishga arziydi va men bu gapni bot takrorlashdan charchamayman. Ya'ni Redmi smartfonlar oldin kolleksiyaga yoki narx jihatdan yoki faqatgina akkumulyatorining yaxshiligi jihatdan ko'pchilikni qiziqtira olgan bo'lsa, endi shu sifatga ishlashni boshlashdi va yaxshi natijalarga erishyapti. Ya'ni asosiy raqobatdosh hisoblangan hozirgi kundagi Samsung Galaxy'ning A lineykasidagi barcha smartfonga raqobatdosh bo'lishyapti va uni deyarli balki orqada ham qoldirishyapti, chunki aynan ushbu Redmi Note 10 Pro smartfoni menga shaxsan A52 dan ko'ra ko'proq yoqdi deb o'zimni shaxsiy fikrimni ayta olaman. Xullas shu bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat. O'ylayman sizlarda aynan Redmi Note 10, Note 10s yoki Note 10 Pro ga tegishli bo'lgan qanaqadir savollar bo'lgan bo'lsa, balki qisman bo'lsa ham o'zingizga kerakli va qiziqarli bo'lgan javoblarni ola oldinglar deb umid qilaman. Qanaqadir kamchiliklarni ko'rgan bo'lsanglar, albatta o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldirishlarini iltimos qilib qolgan bo'lardim. Sizlarga kattakon rahmat. Keyingi videolarimizda ham albatta o'tqolmasdan ko'rib, o'zingizlarning fikrlarini qoldirishlarini iltimos qilib qolgan bo'lardim. Sizlar bilan yakuf bo'ldi. Rahmat kattakon. Nima qilasiz? Baland past qilib, oke?